hech narsangiz qolmasa yo'qotadigan sizda qo'rquv ham tugaydi o'zi qo'rquv nima uchun bo'ladi yo'qotadigan narsangiz bo'lgani uchun bo'ladi man shuni aytmoqchi masalaga mana asosan biznes boshlolmaydigan odamlar hech narsasi yo'qlar emas набarot yo'qotadigan narsasi bor odamlar yo'qotadigani bo'lgani uchun ham biznes boshlaolmaydi qo'rqadi yo'qotib qo'yishdan mana shu bor narsani yo'qotib qo'yish eng katta bizada to'siq bo'ladi